Gençlik güzel. Kim kalbidek yaşattık bunu. Azabını sözleydiler köp. Bul gidek kim ki çiftlikte. Üzmeymen, seygelledim keşmeymen. Yaş bazlap yürügüm sokar, ben yolumdan yanmayman. Ümitni üzmeymen, seygelledim keşmeymen. Ya Manap, mama şimdi benim boyumu maskeye gidek ya. He. Fıkam kaç pul? 379.800. Tazı maskemem dokanda ha kıymetke. Maşin degan Mustafa bunu düşün, noç maşin mı bu? Ay manga ne va kıymetke ma maşina. Fıkam bunda 100 mingning tövünde maşinlar yok mu? Birden mi topsa o pulni sen? Neş pul degan taz ya? 379.800. He mana 100 mingdan azrak yapırken bu. Azrak yuqurgan oda ketgindi mana. Oğlum şu maşini manda qilgan ma'qul deydimiş alayni. Hadi sağırıp qalış, ini sağırıp qalış-chu. Nima? Muborak qayr so'rab gapirdi. Qancha pul? 100 ming koy. Andash 100 ming so'z beritsa degina andash 100 mingni. Nima degan andash? Men dedim-ku, o qizlar seni ash pulini ko'zlatdi-da. Vay yo'q-a. Mening pulimni ko'zlamadi, Muborak meni yaxshi ko'rdi. Pulimni ko'zlagan bo'lsa, men tamoq mehmon qilamdi. Endi oshda deb, endi yaxshi ko'rdi deb 100 mingni beritsa degina. Hadi sağırıp qapti emasmi? Suratlarını avatibdi mana. Naqa? Ko'raman. Mazdek voyga. Jonidan o'yinchidigan ishga mal bu. Voy bu qizlar ishkimizga bir ofat qo'y bu. Qara adash. Ma kishilarga yaxshilik qilsaq-chi ha? Barkat bo'ladi. Ma kasalga yordam qilsak, ma ishlarimiz texmi ravon bo'lib ketadi degan gap. Shuni yordam qilishimiz kerak. Bunday desam nima deyman? Ititaya? At. İtib etdim. Ya nasıl itib etdingmi? Oy, o'zing ot dedim-ku. Ya taniga tushibsan sen? Gaqibdi yana buni. Mana qara adash. Ma yordam qilganimizda ma uydagilar qo'shib ketsa, qizini menga beradi degan gap. Mana biz-ku beliqqa yemchuk tashlash deymiz. Yavaş qilgansa voy. Men bu beliqqa yemchuk tashlab ruxsatini keltirmay. Biz oyoq tik mashinani ko'rib baqil, ha? Avar qildik. Eshikisi yo'q. Qimmatga ya bu mashinalar oldi. Vay? Ha? Ma'qul adash, ma'qul. Men hozir qaray, ma'qul. Bu de? U mashina. Voy, ishkima kiribdi-ku. Manda kirgilsa, bo'ldi kechmadir ish. Ha, bo'ldi dedim shu. Unda o'zi. Yana chiqaldi? Qamidi? Sen de elimde 100 ming qo'yatgan tunga. Va tuniga sizlar deyishgan vaqtda men jiqirab topaydim. Hamma yetayotgan. Ishchim yomon bir nima ekansiz ya shu. Qiziqqa pulim qo'shib pula. Men jiqirab pul tepishni o'ynayman-da. Sen tosh solsang, men pul solayman. Ha, bo'pti, mayli, ish qilib cho'dash. Biz bayo ketdik. To'g'ri. Bayo ketdimiz ras. Mush mashinani eplab o'tamdi. Voy, odek pul qolmadi hozir. Voy, yana qanday bu? Ming shonfu qiplar ayliqinda oyoq bilib topshidan qilib tugasak bo'lmadimi? Men bu qilamdi nima? Aydimi necha ming kirgan ikimizga. Bo'ldi. Saqlandı tamam. Hafkam, amsa başta 50 ming to'lab qolgan oyoq bilsak bo'ladi. Bo'ldi bu aka, tamam. Mana Öndedarda pul yetmedi. Şu işte pul to'laydigan vaqtlarda undidarning pullari yo'qolib ketdi-da. Voy, ras yetmadi, pul yo'q ki.
chiqimdan aytsa chiqimdan-da. Ha, chiqimdan da. Chiqimdan echilmidi. Ha? Bir xat chiqib oldi. Mening qarab eqing, ha? Chiqimdonlarni boshqa birisi ichib olibdi aka. Ha? Boshqa birisi ichib olibdi. Uy, kim ochdi? Mahmud umrini menda boshqa odam bilmaydigan tursa. Ündidar asang hamda mangmaydi degine. Chiqimdan da atadigan gap bu ne? Nima chiqimdan ekan? Mana bilmaydi emasman. Men o'zimninkini ichib, chekinib, san yangi nomerdan birini bejiray. Numarang shunaqmi? Maxfiy nomerni qara. Shu telefon numarangdan keyindiki 8 qaniq qo'y. Mana ichildi. Hamda mana bu kartani bog'laydigan ish bor. Nima kartini? Bank kartasini. Oy yo'q. Oy, men bilmaysan, bilmayman. Lekin numarni olsam bir deb bersan, oltda yodlab qo'lding axcham. Men bilaman ekanman. Nomerni degina. Numarga aytsam bo'p. Pulqim degina. To'laydigan pulni hamda 6 xonalik nomer bilan ifodlaymiz emasmi? Maxfiy nomerni. Ma telefon nomerining keyindagi 6 nomer. Mana Parat telefon qilib baqa. Shu ishilib o'tamdi bani ya. Parat, ma shirpalatma Öndidarda pul to'lgizib bo'lmaydi-da. Chiqimdan ichilmaydi, men nima bo'lib ketdi? Men klip bir mana o'shig'ni. Uy, Nima bo'ldi? ma Parat meni kartasizni tiqibdi-da. Ha? Nima ish kartizimni tiqib seni ya? Ha, telefon qilib baqa telefon. Ulanmidi? Ulanmidi? Ha? Paratni izlab topaylik. Qo'y. Buna bir kelaylik, ha? Sat ol, ha? Matoleydim abi. Mao deysan-ku, pul qanmidi? Oy sende bağı şırpıla toygine. Mendimi yo'q. Pulni berishimsa saqchim Ay bana ne sakçılam deydigan. Ay şırpıla tıkıp koygan pullarını çıkır ya. Tiqib qo'ygan pullarni? Ha, bu ne? Ha, ma'qul. Şırpıla. Fırsat olsa. Paranı şey yapıp fırsat olsa. Bulur. Dur.
Aklım almıştırıydı. Aş bir şey çıkmıştır tatlışıp kalın ya. Lan gap kımık ne ya? Dakıldı bu. Ağıyla şirçilikti o. He? Ya can ciğer ağıyla tıkalı. Hop buldum andi. Yıkın ağıyla kıldık tozu kık desuduk. Sen özem nurgun pul tapı dikenmez, ana oldu diken, ana oldu diken, özem dümçüşkense. Sen bana kırım kır diye bana pul taptım demeyeceğim sana şinemtim ben. Hem benim aldığı yapma yapsa? Sana atma kimge attım he bana? Kimge attım he? Pul demiş dümçük adam sen tutsa he? Obdan buldum andi. Sen o mübarekin keltürüp aldın nurgun esen öpmedin mencum he. Ben bir ruhsar yedim keltüremeydi kabul oldu. Vay onunsuz mu keltiremeydin sen kolunda hiç işkemeydin senin bana. Şırpalar. Hem de bizden iyi işlerimiz kalmadı mı ha? Ben küçükümde şunda capat atıp çoğuğa. Aram bir taliyim gelip kolumga pul kırganda. Sana nimde uçurap kaldım deymen de. Hey. Ben bulmagamsam loteriya alalamdan. Muştan nurgun pul tapalamdan. Loteriyanın pulunu ben tölmeyeceğim sen pul tapalamdan. Maşer gidelemden sen. Ha? Da baka. Dadana taygı niye böyle ettin sen? Doğru. Adam beni küçüğümde urttu. Lekin ben ödep kalmağa bilemse. Sen endi bana kahraman bulamaktın ha? Ömrümde sende yüzsüz adamı görüp bakmam tükenme. Ben yüzsüz mü, sen yüzsüz mü? Berat'ını görüp menden tanıdın ko. He? He? Onda emes mi? Onda emes digi de. Niye meldis şunun insap oldu ko? Ben seni küçükünden kanıtımdan astık eğilip koğdap çoğun oğan ko. He? Berat'ın digineler az olam da. Ben Perat'la tanışkandı sen ne edettin? Yinimde boğuydum. Ben şu kalkma indi yalğız bozak olmasan da şunda kığa. Candan keyin kahraman bulmak pek yaxshi ishkan ha? Küçükümde çoğla insan balsığı yaxşılık kısan yamanlık yanıdı o digendi. Rastke aşu. Hem de hamma narsaga men sabab çok qoldim ma Shirpolat. Men deb o'limchik keldim. Meni deb Muboraklar tanishdim. Men deb Peratlar tanishib qoldingmi? Hem de hamma narsani menga atib qo'yapsan, ha? Kapakkalar o'g'aka o'zak o'ylasam olmabdi, o'zak qara chiqasam olmabdi. Hem de hamma narsani menga yuklab qo'yapsan. Acaba sening azroq bir shaxsiy g'arizing yo'qmi? Sen zo'lab meni bu yerga akilib, cho'ng yab cho'ng ichimiz demagan bo'lsang, men uyimda xotirjam yashamabdi. Ha? Kichikdan o'zim yeyatib yursam, qo'zg'im to'yatdi meni. Dabaqa. Endi bo'ldimi? Elimde bağrımı tügdi. Yaş kelgan qizimdan ayrildi. Yurtga qaytqidek men yuzim qonmadi. Oyda sening yurtga qaytchilik yuzing o'tdi. Ha? Seni yurtda menda boshqa kim tanıydı, ha? O menda boshqa hech kim tanimaysan o'zingmi? Sana deb qo'y Shirpolat. Sencho bir pul yo'q, yolg'on tush. Bilamsan? Ömrümde nimigi en pişayman kılma bilemsem anam. Ömrümde nimigi en pişayman kılma bilemsem anam. Nimaga? Sendek dostumun boğunuga. Yaxshi. Nihoyat yaxshi. Menimi shu. Pişayman kılgan bolsang cho'qira. Biz tanışmagan bo'layli. Tanışmagan bo'layli. Ma'qul. Chatoq yo'q. Muşsan en ahir qitim pul berishi. Bana tamak yilib
vaqtida tomoq yeb yurtga qaytib ota onamning uyine qildim. Mening hech nimam yo'q o'g'ach men qalay. Men qalay. Pulning lazım yo'q. Men o'qish puliga bergan pulga ashla qaytarib olsam bo'ladi. Tanışmaydigan şu, tanışmaydigan bo'layli, lekin avval saqchiga ma'lum qilib, mashina bir tarafga o'tib